Buni omonat ham deydilar. Ammo qo'lingda omonatday turmaydi. Na seni tashlab ketadigan darajada bo'sh ushlaysan va na majburan ushlab turganday mahkam tutasan. Tushundim. Mana shunday. Sekin, Safiya. Yanada sekinroq. Diqqatni jamlab. Juda ohista. Aslida unchalik Seni sevaman. Sen hozir voqea aynan qanday bo'lganini yana bir marta gapirib ber. Ochish murabbiysi birodarim. aytdim-ku axir. Safiya xonim meni internetdan topdi. Haliyam Safiya xonim deyapsan. Ayt dedingiz, aytyapman. Yana bir marta gapir. Menga internet orqali bog'landi. Kim? Bir mijozim. Juda sirli, muhim bir mijoz. Bu ishni oxiri yana Safiya xonim chiqadi. Boshqatdan ayt. Hozir men otish bo'yicha murabbiyman. Xo'p, juda yaxshi. Ro'yxatlarda yozilgan oddiy o'quvchilarim bor. Ofarin. Dars jadvalim ham aniq. O'sha soatlarda kelib, bu yerda dars beraman. Boshqa hech narsani bilmayman. Xuddi mana shunday. Aqlli birodarim. Ha. Yuz ko'zingga nima bo'ldi? Oyog'im toyib, yiqilib tushdim. Juda yaxshi. Tan olishim kerakki, bu talabingiz meni hayratlantirdi. Yusufbey dadangiz bizdan sira bu kabi iltimoslar qilmasdi. Sizga ba'zi usullar farq qilishni aytgandim. Bu sarmoyalarga nega bunchalik qiziqayotganingizni bilsam bo'ladimi? Menga ruxsatingizsiz hatto bir chaqa ham Britaniyadan chiqa olmasligini aytgandingiz. Men ham Turkiyaning eng yirik kapitalini boshqaradigan shaxs sifatida mamlakatimga kirgan chiqqan pulni albatta nazorat qilaman. Yusufbey, afsuski mamlakatingizni hozirgi ahvolini nazarda tutadigan bo'lsak, bu biroz qiyin. Sizga tavsiyam nazorat qilish o'rniga kuchli hamkorlaringiz bilan murosa qilishingiz lozim. Shunday qilib hamma yutqazayotganda siz foyda ko'rishingiz mumkin. Do'stimiz ham keldi. Siz bilan tanishishni intiq kutayotgan Istanbul fond birjasini ostin-ustun qilgan sirli investor do'stim Ariyal. Seni Yusuf Kuzuzade bilan tanishtiray. Yusuf Kuzuzade. Turkiyadagi har bir ishbilarmon Yusufni taniydi. Yusufbey Istanbuldagi maxfiy investitsiyalar haqida ma'lumot olmoqchi. Qisqa vaqt ichida birjaga dadil kirib yaptınız. biror rejangiz borligiga ishonaman. Nimani bilishni xohlaysiz? Bu pul oqimidan nimani ko'zlayapsiz? Pul Turkiyani qachon tark etadi? Kabul Yaxshi bilasiz, Turkiyaning eng yirik kapitali egasi sifatida olarak bu ma'lumotlar men uchun muhim. Yusufbey, maqsadingizni juda yaxshi tushunaman. Biroq menga qiyin savollar beryapsiz. Bular o'ta maxfiy ma'lumotlar. bilgiler. Siz bilan qanchasini baham ko'rishim mumkin bilmayman. Oysa ki Men hamkorlik qilishim mumkin deb o'ylayotgandim. Ariyel, aminmanki Yusuf Kuzuzade bilan ba'zi muhim ma'lumotlarni baham ko'rishim mumkin.
Mamlakatga olib kirilgan issiq pul bilan fond birjasini shishirdik. Ma'lum nuqtaga yetganida esa Да-да. qo'limizdagilarni tezda sotib, bozorni tark etamiz. Ya'ni hamma biladigan klassik uslublar. Xo'sh, qachon bo'ladi? Vaqti kelganida. Sizga maslahatim, shu kunlarda birjadan uzoq turing. Biz pulni olganimizda tartibsizliklar boshlanadi. Agar talab qilsangiz aminmanki, real kompaniyalaringiz aksiyalardan uzoq turadi. Albatta, yaqinligimizni bir ifodasi sifatida. Men sizdan boshqa narsani xohlayman. Bu ishga meni ham sherik qiling. Mening pulimni ham o'zingiznikiga qo'shing. Rejalarimiz iqtisodiyotingizga katta zarar yetkazadi, Yusuf Bey. Pulni qaytib olganingizda birja pasayib, valyuta ko'tariladi. Shunday qilishni xohlashingizga aminmisiz? Agar o'rtada daromad bo'lsa, bunga men ham sherik bo'lishni xohlayman. Siz ham menga shu yo'nalishda maslahat bermaganmidingiz, Mr. Toms? To'g'ri, lekin agar bu ovozi bo'lsa-chi? Bo'lmasligiga amin bo'lishingiz mumkin. Afsuski, xohishingizni rad etishga majburman. Bu yopiq operatsiya. Istasangiz boshqa vaqtda, boshqa mamlakatdagi operatsiyamizga sizni ham qo'shishimiz mumkin. Suriyadagi do'stlarimizdan xabar keldi. Yuborgan xayriya ko'magimiz hech bir muammosiz yetib boribdi. Juda yaxshi xabar-ku. Sibel xonim. Hali Safiya xonim bilan gaplashmadim, ammo aytmoqchimanki, vaqfimiz nomidan jurnal chop etsak, masalan, nimalar qilishni xohlashimizni ko'rsatsak, men bunday ishlarni uncha tushunmayman. Bizga yordam beradigan odamni topsak bo'larmikin? Aslida juda ajoyib fikr. Safiya xonim kelganda maslahatlashsak-chi? Xayolimga bizga yordam bera oladigan bir kishi kelyapti. Balki uyushmamizdagi bolalarni jalb qilarmiz, nima deysiz? Ha, Sibel xonim, juda yaxshi o'ylabsiz. Balki o'z hayotlarini aytib berishar, o'zlariga ham yaxshi bo'lardi. Bolalarga dalda berish uchun ham juda yaxshi bo'lardi. Bolalar bo'lsin, to'g'ri. Bu g'oyani tezroq hayotga tatbiq etaylik. Yolg'iz qolganida o'z-o'zi bilan shaxmat o'ynashni juda yaxshi ko'radi. Siz xavotir olmasligingiz uchun buni ham videoga olib yuboribdi. O'zingiz xavotir olmayapsizmi? Maktubni birga o'qidik. O'z istagi bilan g'oyib bo'lganini yozgandi. Bu yerda ham shuni isbotladi. Bunga chindan ham ishonyapsizmi? Meni ko'nglim xotirjam. Men sizga ishonmayman. Tushunmadim, Po'latbek. Tushunmaydigan gap yo'q. Anadolu xonim shunday xavfli vaziyatda g'oyib bo'lishiga umuman hayron qolmadingiz. Soxta ekanligi ochiq ravshan bo'lgan bu videoga ham shubha bilan qaramadingiz. Anadolu ustoz birovning yordamisiz bu yerdan chiqib ketishi juda qiyin edi. Unga siz yordam berdingizmi? Dushmanlaringiz nimaga qodir ekanligini bilasiz. Mendan hech nimani yashirmang. Unga va'da bergandim. Menga va'da ber. Bu suhbatimizdan hech kim xabar topmaydi. Xo'p, ustoz, menga ishonmaysizmi? Gaplarimni eshitganingdan so'ng fikringni o'zgartirmaysan. Tushundingmi? Kelishdik. Sening ham, nariga ikki do'stingni ham hayoti xavf ostida ekanligida men bu yerda uzoq yashirinib o'tira olmayman. Ustoz, bu boshqa masala. Sizga umuman aloqasi yo'q.
Albatta bor. Hammasi mening paydo bo'lishim bilan boshlangandi, o'g'lim. U odamlar meni izimga tushgan, tushunmayapsanmi? Men ularga taslim bo'lmasam, to'xtashmaydi. O'zi nimani rejalashtirib qo'ydingiz? Sen menga yordam berasan. O'sha odamlarga biror yo'lini topib xabar yubor. Men taslim bo'laman. Ular ham sizni tinch qo'yishadi. Bunga rozi bo'la olmayman. Obbo, unda bir o'zim eplayman. Meni hech qachon qaytib ko'ra olmaysan. Siz taslim bo'lgach yana boshqalarni o'ldirmasliklarini qayerdan bilasiz? O'ldira olishmaydi. Chunki men ularning barini kulini ko'kka sovuraman. Bularni barini aytdi, siz esa unga yordam berdingizmi? Boshqa ilojim yo'q edi. U ahd qildimi, albatta ortga qaytmaydi. O'zini baloga qoldirdi. Menimcha ular baloga qoldi. Anadolu ustoz hech qachon tinch o'tirmaydi. Albatta ularga zarar berishni va bizga yordam berishning yo'lini topadi. Po'latbey, nima bo'ldi? Vazir, shoh va mot. Oq bilan o'ynayapti. Vazir, shoh va mot. Lekin oq vazir yo'q, ko'rinmayapti. Oqning vazir bilan shoh mot qila olishi uchun vazir mana bu yerda turish kerak. S5. G5 mi? Ha, nimadir bo'ldimi? Bu Anadolu ustoz bilan ko'rinmaslik bo'yicha ishlagan formulamizning kodlangan nomi. Bizga xabar yuboribdi. S5 bilan ko'rinmas vazir. Yashirincha chaqirganingizga qaraganda menga ilk yangiligimni berasiz. Bu xabarni sen chiqarishingni xohlayman. Boshqa ishonchliroq jurnalist tanishlaring bormi? Ha, bor. Ularga mana shunday yangilik yozishlarini ayt. Birjadagi yashirin ingliz puli London birja rahbariga tegishli. Ma'lumotlar hujjatda bor. Bu yangilik rostmi? Hozircha rost. Keyin esa yolg'on bo'lib chiqadi. Yangilikni tarqatish uchun 2-3 kishi kerak. So'ng esa men senga aytganimda tushunmovchilik bo'lganini va yangilikning yolg'on ekanligini aytib kechirim so'rashadi. Tushundim. Hal qilaman. Ishonchli odamlar bilan ishonchli ish qil. Birov bilan gaplashayotganingda mening ismimni aytma. Tashvishlanmang. Siz endi mening maxfiy xo'jayinimsiz. Ha, bu ilk ishimni bajargach, sizdan yaxshi sovg'a kutaman. Pul muhim emas. Tushunmadingiz.
Menga kerak bo'lgan sovg'ani pul bilan olib bo'lmaydi. Nima bo'ldi? Halilni topa oldingizmi? Hech qayerda yo'q. Bizning bolalarga aytdim, atrofni qidirishda davom etishyapti. Balki bekorga xavotir olayotgandirmiz. Ozgina toza havoda aylanmoqchi bo'lgandir. Bizga xabar qilish kerak edi. Men Jahid og'aga yetkazay. Xo'p. Xudoyi qo'ng'iroq qilyapti. Tinchlikmi Xudoyi? Jahid og'a. Halil ketibdi. Qayoqqa? Bilmaymiz. Men Xudoyi bey bilan gaplashayotgandim. U esa kompyuter yonida edi. O'yin o'ynayotganda chiqqanini sezmay qolibmiz. Qachon yo'qoldi u? 2-3 soat bo'lib qoldi. Atrofni qaradim. Bir necha yigitga ham aytdim. Hozir ular qidirishyapti. Qanaqasiga yo'qoladi? Jahid qayoqqa ketishi mumkin? Bilmayman, Safiya. Sen tinchlan. Men hozir ofisga boraman. Yigitlar bilan gaplashaman. Halil qaytib kelsa menga xabar qiling. Xo'p, faqat sen ham yangilik eshitsang albatta qo'ng'iroq qil, xo'pmi? Meni kechir, Safiya. Senda ayb yo'q, Sibel. Ayb menda. Uni tashlab ketmasligim kerak edi. Ko'rinmaslik masalasi qilgan tadqiqotingizning tafsiloti qanday? Ko'rinmaslik shunchaki majoziy nom hisoblanadi xolos. Aslida harakatlanayotgan yoki turg'un turgan biror jismning radarda ko'rinishiga to'sqinlik qiluvchi himoya qalqoni yaratish edi. O'sha modda bilan qoplangan samolyot radarda ko'rinmaydi va shu orqali ko'rinmas bo'ladi. Ha, xuddi shunday. Xo'sh, bu operatsiya yakunlanganmidi? Men so'nggi vaziyatni bilmayman. Agar natijaga erishgan bo'lganida sizga albatta bildirgan bo'lardi. Bu ma'lumotni o'zimdan boshqa hech kimga ishonib omonat topshira olmadim, o'g'lim. Ammo endi vaqti keldi. Nima qilmoqchisiz? Hammasini senga omonat topshiraman. Agar menga biror kor hol bo'lsa, sen bu yo'lda qo'lingdan kelganini qilishingdan zig'irchayam shubhalanmayman. Sizga hech nima bo'lmasin, ustoz. Hali ancha yil birga ishlaylik. Biror joyga ketish niyatim yo'q. Lekin sen bu ma'lumotni olib, biror joyga yashirib qo'ysang, mening ko'nglim xotirjam bo'lardi, o'g'lim. Balki aytgandir. Ker. Nima bo'ldi, Muhsin? Afandim, tergovdagi odamning xabariga javob keldi. Suiqasd qayerda uyushtirilishini aniqladik.
Asosiy eshikdan boshqa qayerda kirish chiqish bor? Bitta yong'in eshigi bor, yana biri garaj eshigidan chiqish. Ikkoviga ham rasmiy kiyimdagi qo'riqchi joylashtiring. Xo'p, og'a. Atrofdagi yo'llar bo'yicha xavfsizlik choralari ko'rildi, Po'latbek. Umuman e'tiborni tortishmasin. Xo'p, Og'a, zal oldida va atrofidagi tayyorgarliklarimiz tugadi. Muhsin, barcha fuqaro kiyimidagi xodimlarga jonli bombaning rasmini yubor. Hushyor bo'lsin, Jahid. Xo'p, og'a. Qashqarda odam ko'paya boshladi. Xavf ortmay turib, o'yinning bekor qilinishi haqida ma'lumot berishimiz kerak. O'yin bekor qilib bo'lindi. Lekin buni ikki tomonning rahbarlari va bizdan boshqa hech kim bilmaydi. Agar bu gap tarqalsa, jonli bomba boshqa tomonga ketishi va uni ushlash imkonimiz qolmaydi. Oxirigacha uning kelishini kutamiz. Abbos, mana bu odamni ko'rsang aslo qo'yib yuborma. Qo'yib yubormayman, og'a. Riya Alo. Play platformasi. Salom. Mert Erkul bilan gaplashyapmanmi? Va siz kimsiz? Men Yusuf Kuzuzade. Biz bilgan Yusuf Kuzuzademi? Bilishimcha bu ismda boshqa odam yo'q. Hayron qolganim uchun kechiring. Menga nega qo'ng'iroq qildingiz? Siz bilan uchrashmoqchi edim. Xo'p, mayli. Men bilan nima masalada uchrashmoqchisiz? Dadangiz Rafik Erkul bolaligimda mening doktorim edi. Rostdanmi? Dadam sizni doktoringiz bo'lganmi? Bunday narsalarni hech gapirmasdi. Dadangiz qanday vafot etdi? Uyda yuragi xuruj qildi. Kasalxonaga olib bordik, lekin ulgura olmadik. Joyi jannatda bo'lsin. Amin. Rahmat. Siz dadam haqida nima bilmoqchi edingiz? Aslida men boshqa odamni qidiryapman, ya'ni dadangizning tanishini. Balki siz menga yordam bera olarsiz deb o'yladim. Kimni qidiryapsiz? O'ktem Erturkni qidiryapman. O'ktem akam nima?
Demak, siz ham tanirkansiz-da. Albatta taniyman, lekin oradan ancha vaqt o'tdi. Qayerda ekanligini umuman bilmayman. Lekin bilishimcha oxirgi marta Londonda edi. Shundaymi? Ha, dadam bilan oxirgi marta gaplashgani yodimda. Bir necha yildan so'ng Istanbulga qaytishni aytgandi. Qaytganini bilmaysiz, shundaymi? Yo'q. Xo'sh, dadangiz bilan O'ktam Erkturkni taniydigan do'stlari bormidi? Balki ularning orasida kimdir bilar. Ha, Xaluk akam bor. Uchovi bolalikdan do'st ekan. Uch mushketyor der edik. U bilsa kerak. Uni qanday qilib topishim mumkin? Menda raqami bor. Xohlasangiz hoziroq qo'ng'iroq qilishim mumkin. Yo'q, allamahalda qo'ng'iroq qilmaylik. Agar yo'q demasangiz, uning ismini, familiyasini, raqamini bering. Men qulay paytda unga qo'ng'iroq qilaman. Albatta, nega endi yo'q der ekanman? Uni ko'rdim. Mana shu. Jakit, bu odamni ko'rdim. Kirish yo'lida. Egnida to'q rangli kulrang kurtka bor. Jakit, sovuqqonlik bilan yaqinlash. Mendan buyruqni kutla. Qayoqqa yo'qoldi? Ko'rinmayapti. Zina tomon juda uzoq. U yerda hech qanday kamera yo'q. Zina tomonga yur, Jakit. Aylik, hujjatingizni ko'rsam bo'ladimi? Marhamat. ellik olti 13 43 66 640. Xo'p. Mana, marhamat. Ketishingiz mumkin. Marhamat. Marhamat. Rumoniya hududidagi guruhlar ma'lum qilingan voqea joyiga zudlik bilan yetib boring. 23:60 markaz, tushunarli. Tamam.
Nazorat nuqtasi bo'sh, harakatga o'ting. Xo'p. Ketdik. Paket nazorat nuqtasidan o'tdi. Manzilga qarab ketyapti. Afandim, yuk tashuvchi mashina muammosiz manzilga yetib boribdi. Sen kichik bombalarning izidan yugurib yuraver, Alamdor. Men asosiy bombam hali portlamadi. Jahid, binoning oldida. Ovoz kuchaytirilgan. Men Po'lat Alemdarman. Joyingizga o'ting. Seni qutqarmoqchimiz. O'zingizni bosib aytganlarimizni qil. Menga yaqinlasha ko'rma. Qaltis harakat qilma. Senga o'qtalgan bitta ham qurol yo'q. Sen bombani portlatmasang, hech kim senga zarar bermaydi. Men yo'limdan qaytmayman. Ushladim, og'a.